И aytgancha, Brand Roast aksiya qachon ekan? Tez kunda boshlanib qoladi, manimcha. Aka. Labbay, aka. Qachon? Tez orada boshlab qolamiz. Nechi pul bo'ldi bizada? 10 000 so'm bo'pti. Скидка qachon? Tez kunda boshlab qolamiz. Aka, assalomu alaykum. Mana shunga стекло qo'yib bering. Aksiya qachon endi? Yaqinda boshlaymiz, aka. Ha, qo'shni, qachon endi скидка? Yaqinda boshlab qolamiz. Assalomu alaykum. Скидка qachon endi, aka? Tez kunda boshlab qolamiz, aka. Sizlar so'radinglar, biza boshladik. Ветровка larni любой скидка da 99 ming. Finka futbolkalarimizning assortimenti juda ham ko'p, hammasinin narxi 99 ming. Bahorga shim olsamikan, nima deysan? Jogger aloqa yaxshi-yu. Narxi nechi pul ekan o'zi? Shim olsanglar ham, shalvor olsanglar ham, ikkalasining ham narxi 99 ming. Setkali setkasi deymizmi? Bahorgi deymiz ham. Har doim shunaqa deb kelganmiz, hamma biladi. Oyoq kiyimlarimizni любой скидка da 99 ming. Oho, assortimentlar вообще ko'p-ku. Скидка qachongacha ekan o'zi? Rostdan Bolalar, vahima qilmanglar. Скидка miz bir oy davom etadi. 1-martdan 1-aprelgacha uchala filial do'konimizga kelaverasizlar. Brand Ross To'g'ri tanlov!